keyin domla tahajjud namozi haqida tahajjud namozi ayollar ham o'qishi kerakmi masalan haligi oysha onamiz rivoyat qilgan e, hadislarda xonalari tor bo'ladi payg'ambarimiz tahajjud o'qiyotganlarida oysha onamiz sajda qilganlarida oyoqlarini yig'ishtirib turganlari o'shanda oysha onamiz ham tahajjud o'qiganmilar yo ayollar o'qimaydimi tahajjud namozini tahajjud namozini o'qish sunnat ya'ni sunnati muakkada namozlardan o'qisa savob bo'ladi o'qimasa gunohkor bo'lmaydi ayollar bilan erkaklarga bu bir xil faqat erkaklar o'qiydi degan holat yo'q payg'ambar alayhialotu vassalomni tahajjud o'qiganlari barcha mo'minlarga ibrat bo'ladi hujjat bo'ladi va agar payg'ambar alayhissalom bir sunnatni qilib bu faqat erkaklarga xos deb aytsalargina erkaklarga xos bo'ladi agar xoslab aytmagan bo'lsalar u erkak ayollarga bir xil hujjat bo'ladi payg'ambar alayhissalom qo'llarida e, bir qo'llarida tillo bir qo'llarida ipakni ko'tarib olib chiqib haromani dedilar xosladilar shunda mana bu ikkitasi ummatimning erkaklariga harom dedilar ayollarga bo'laveradi endi lekin tahajjudni o'qib buni faqat erkaklar o'qiydi demadilar demak nima de bo'ladi hadisning umumiyligiga ko'ra tahajjud namozini erkaklar ham ayollar ham o'qisa yaxshi joiz bo'laveradi tushunarlimi ha domla yana bitta savolda maylimi shu davomi nima haligi ha, Hal ancha yillar burun bu shogirdlaringizdan ham so'radim o'zigizdan so'ray deb nim qilandim qirg'izistonlik chuvak hojini bilsangiz kerak o'sha domladan eshitgan edim qirg'iz kanalidan qiyomit layl fazilat haqida deb gapirgandamikan qiyomit <laughs> layil deb tahajjud namoziga aytiladi o'shanda masalan kechqurun turishga aqli yetmagan odam turolishligiga aqli yetmagan odam xuftondan keyin namozni o'qib yotsa o'sha tahajjudgamikan qiyomil layilgamikin o'tib qoladi degan e qirg'izchai uncha yaxshi tushunmayman aytgan edida o'shanni so'ramoqchi edim tahajjud degani ha tahajjud degani deganiyo o'maydi tahajjud degani o'zbekchasiga uxlab turdi degani xubtondan keyin bitta uxlab tursa tahajjud qilgan bo'ladi u tahajjada tahajjadya tahajjadu qur'oni karimda o'sha xubtondan keyin bir uxlab turganlikka tahajjud deyiladi

kechasini qoyim o'tkazsa o'tgan gunohlari kechiriladi kim laylatul qadr kechasini qoyim o'tkazsa qoyim degani uxlamasdan ya'ni e, turg'izsa deganida de, uxlamasdan namozini ibodatini o'qib chiqsa degani nima bo'ladi gunohlari kechiriladi e, tahajjud lekin u tahajjud qiyomdan e, qiyomil layildan ko'ra fazilatliroq nimaga chunki bir uxlab turishlik nafsni bo'ysundirishlikka e kiradi kechasi bilan uxlamay chiqishlikni biroz anaqasi bor oson tomoni bor hmm. e, lekin tahajjudda uxlab e, bomdodga yaqin bir soat qolganda o'rnidan turish bu ancha jasorat talab qiladi shunaqaga rahmatbo'lsinsomat <laughs> <laughs> bo'ling